alaykum, hurmatli qadrli bizga YouTube ishqibozlari, Xudo xolasa yana bitta o'yin klassik ishimizni Farg'ona Quva shahriga o'rnatib berdik. Chiroyli tarzda ko'rishingiz mumkin. Bularni razmeriga keladigan bo'lsak, G shaklida bo'lgan. Xo'p, bu yerimiz 440 ga bunaqasiga 380 bo'lgan joyiga tushgan ishimiz. Xo'p, balandligiga keladigan bo'lsak, balandligi 260 joyga tushgan ishimiz. Xudo xolasa stalishnisalari doimgidagi rossiyskiy kaladidan bo'lgan. Bilasizlar, bizda yubkasi bo'lmaydi. Xudo xolasa chiroyli tarzda bitirib berdik. Xo'p, bunga keladigan bo'lsak, bitta o'ylarni ham chiroyli tarzda zarlab ketganmiz. Bu yerga xolodilniklarni o'rnini qilib berganmiz. Drovka, mikrovolnovka, undan keyin juda katta joyga рабочий zona qilib berganmiz. Xo'p, smart moykalarni qo'yib berganmiz chiroyli qilib. Bonus tarzda ikkita kargo, ichida qo'shib paddon, sushulkalari ham bor ichida. Bu joyga sushulkalarni ham qo'yib berganmiz. Xo'p, pasvetkalarni ham ko'rishingiz mumkin, juda chiroyli tarzda bo'lgan. Qanday mexanizm tortmalariga keladigan bo'lsak, bemalol 70 kg vес ko'tarib oladi, xudo xolasa. Chiroyli tarzda. Bu tarafdagi esa ham xuddi shu holat bo'ladi. Baquvvat tarzda. Xo'p, mexanizmlar hamma yoqda chiroyli bo'ladi. Mana shu to'ralar bitta o'yindan tashqari 1 metr tepa pasti 3.500.000 so'mdan vodiygacha dastlabki uстановkalarni qilib beramiz. Bitta o'yinlarga отдельный hisob kitob qo'yiladi, pulni qo'shib bersanglar, ularni ham chiroyli tarzda o'rnatib qo'yib beriladi. Bitta like bosib ketasizlar, podpisatsiya tashlab ketasizlar mehnatimizga.